Ye? Baliqni yemishi ketdi. Nechi pul? 19 ming. Voy dolli. Voy, hamma pulimni ketkazaman-ku. Nima qilay endi? Ha? Qani, qani? Pul! Men ham taksi bo'lib ishlayman ekan. Ey baliqchi, men taksi bo'lib ishlayman. Mashina topsa Voy, bo'ldi. qachon taksi keladi? Kutirib charchab ketdim. Ye. Buzuq mashinaga ketaman. Mana keldi deng. Hozir tushiramiz. Qayoqqa ketish kerak? O'zi boshqa taksi chaqiraman. Ey, o'xshamay qoldi birinchisi. Shokolad, paxta, chupa-chups kelib olib qolinglar. Ye, to'xta, to'xta, to'xtachi. Tak, mana bu nechi pul? 5 mingdan. Yo, qarang, mashinasi ketib qoldi. Yo'q, e. Yo, mashinam! To'xta, to'xta, to'xta. Provizoz bormi? Yo'q, deb, pul uchun oluvdim. Bu yoqda jarima maydoniga ketamiz. Gapingiz bormi yana? To'xtamay qolib 100 ming bersam, bir kun ruxsat berasizmi? Mayli. Nimadir bo'lyapti mashinangizda? Voy, nima shu paydan buziladimi? Unaqada biza boshqa taksi chaqiraylik. Yo'q, to'xtanglar, hozir ideya keldi. Ketdi. Yo, qachon keladi? Taksi chaqirdim, hali kelmadi. Ha, keldi. Qayoqqa olib borish kerak edi? Yo, siz bilan men ketmayman. To'xtang. Eshik. Qayoqqa o'tiring? Ya, sinibdi eshigim. Qachon kelarkin ey? U ana kelyapti. Akalar, qayoqqa borish kerak? U yerda bank bor-u, o'sha yerda. Bo'ldi, tushundim. Qayoqqa o'tiraylik, ketdik. Mana keldik. Mana shu yerda kutib tur. Kutib tursang, 2-1 qilib beraman pulingni. Xo'p, bo'ladi. Ey, baliqcham, hozir bizcha 2 barrel pul ishlaymiz, ey. Ye, to'xta. Hozir pullarni sol. O'g'riga qochish kerak tez mana. Tez mashinaga o'tir. Uxlamasdan hayda. Bo'ldi, bo'ldi, lekin otmang. Qara, yo'lda red bo'lyapti. Qoch! Gazda hayda. Bo'ldi, tushundim, mana bor gazda haydayapman. Ketdi, ketdi, ketdi. Ey! To'xtalaring! Qarab hayda, yaxshi poyla olmayapman. Voy, nima qilay, nima qilay? Avariya qilaman, korobchi. Nima? Yo'q, yaxshi. Qo'lini ko'tar. Voy! Voy, unda o'q bor ekan. Yaxshi. Davay, ikki odam boramiz. Unda to'qli pistolet bor ekan. Yusanimmi? Voy, qulog'im. Davay, bolchi. Voy, kallam. Yo'loqqa chiq. Ideya keldi. Shunaqa qilsam, ha, bo'ladi. Qani? Hoppala! Bo'ldi. Kim u? Yo'q, qanday? Yaxshi. Nima, shu bilan bo'ldi deysan? Yonimda yana pistolet bor. Basharing balig'im. Qalaysiz, patrul? Endi bilan qolmaymiz. Ana kelishyapti. E balig'im, baribir mana shu taksida ishlab baribir нормально pul topolmadik. Endi senga ham ovqat yo'q. Mayli, boshqa ishda ko'rib pul topaman. Bu yoqqa kelgin. Nimadir bo'ldimi? Ma, bu senga o'g'irlanib tutib berganing uchun. Balig'im, endi senda ovqat bor. Rahmat senga, patron. Ozmidi. Rahmat sizga kattakon. Ozmidi, bo'pti, ketdim. Bo'pti. Balig'im, yeb ko'r. Endi esa uyga ketdik. Agar 10 talab yig'sa, yana shunaqa videolarni chiqazaman.